Qalaysan, sinfdosh? Yaxshi. Ha, tanishmabsizlar o'sha? Bu Aychiroq, meni sinfdoshim, a bu Katya, meni ayolim. Ha, sizmidingiz ayoli? Aytmaysizmi boyadan beri? Nima bo'ldi? Omadingiz bor ekanda siza. Biz Sapar ikkovimiz yaqinmizda. Yoshligimda birinchi yigitim bo'lgan. Yo'q e. Это давно было. Ey. Ikkovimiz 2 yilcha sevishgandik-ku, Sapunya. Sapunya. Sapunya, Sapunya. Endi o'tgan ish o'tdi. Yoshlik beboshlik degandek, a? Sapar menga har kuni gul olib kelardi. Прям har kuni, a? Sen menga oxirgi marta qachon gul berganding? O'ylanmay qo'ya qol, esladim. Appendisitimni kestirganda o'shanda olib kelgansan. O'rgildim seni romantikangdan.